Ketdi, ketdi. 17 ketdi. 17. Ya, birovni qo'ying. Umar bermagan qo'ysin kerak. Nechidan tushadi? Mana bu sekkidan tushadi. Yigitlar bo'lsa shunday berib beraman. Mana oling. Yo'q, siz oling, sizga olasiz. Olmasam. Umar, indamadi. Beraman. Hech pulni olasiz. To'qqiztasi Videoga chiqib Gapim aytaman. 17 o'tib ber deganman. Ha, qani mana? Ber endi. Hot. Ha, Hasan. Ber. Hot. Ber. Chalkarlari mana. Mana shu beshovi tushaman. Yo'q, mana uni kerak emas. Bo'ldi shu qolsin mana shu. Yo'q, 1 2 3 4 ta mana. Hurmatli obunachilar, mana 9,5 bo'ldi ikkalasi qo'z qo'chqorlarimiz. Mana savdosi bitta. Mana qo'z qo'chqorlar, quloqlari butun, чёткий. Sizlar uchun maxsus mana ko'rsatib. Bo'ylari 75 plus chiqadi. Go'shiga hisoblasa, xudo xolasa 33 kilodan keladi, 33 kilo, 34 kilodan keladi go'sht, xudo xolasa. Mana qo'ylarimiz. So'yishga emas, boqishga bu. Sal qimmatroq aylandi. Mayli, qo'shib so'ramasan. Baraka topasiz. Yer, nima deb? 17,5 Alloh akbar. Umar, 21 bilan 200 ming so'm, 10 tina moshina, 10 tina kam. 43 dan bo'ladi. Baraka. 43dan bo'lmayapti. Ber, ber, ber. Kim turinglar, ey, baraka topsinlar. Bo'ladimi yo'qmi? Aka aytaring. Hurmatli obunachilar, 43 dan qildi, bermayapti mana. 43 dan qildi, bermayapti. Yangi yo'lda shunaqa savdomiz. Ertaga xudo xolasa Nazarbek mol bozorga borib qolsa, 43 dan berib yuborsa xafa bo'lishi yo'q endi. Bozor bo'lmay qolib, shu yerda sotib ketsa, sotib ketadi. Borib olib 43 dan o'tkazmaydi iloji bo'lsa. 42 dan qilib turaydi. Lekin yomon qiynadi dodani borib. Dodani yomon qiynadi. 43 dan qotilib bermayapti. Nechta, nechta soliv. To'rtta u yoqdan, u yoqdan bitta ekan. Bermadi, ketdilar xafa bo'lib. Like, подписка qilib qo'ysangiz, sizlar uchun maxsus bozor holati. Sizlar uchun maxsus. Ya ola qol. Bozor zo'r, yaxshi bozor. Mana shu bola ko'pon, bu mehmon bu Qashqadaryolik. Jinnimisiz? Ha. Jizzaxlik? Nega qo'rqdingchi? Prikol. Yo, buni qamishloqlar ko'radi. Keling, xafa bo'lib qolmasa keyin Qashqadaryodan ekan deb.